O'rtoqlar, bizga yangiliklar kelishda davom etyapti. Shulardan bittasini hozir sizlarga ko'rsataman. Bitta ko'rib o'zinglar fikringlar kommentga yozib qo'yasizlar o'zinglar. Mana o'zinglar yaqinroqdan ko'ringlar. Hozirgi chiqayotgan yangi kostyum shimlar bilan mana zo'r turadi. Двойка li chiqqan hozir. Shular bilan mana zo'r tushib ketadigan oyoq kiyim. Qaranglar, mana yangi keldi. Ichki qismlariga alohida e'tibor berib qo'yinglar. Mana naturalning 100% tabiiy шерсть mana. Mana o'zinglar ko'rsanglar bo'ladi. Agar sizlarga necha размер i qiziq bo'ladigan bo'lsa, hamma размер dan kelgan. Buni narxini hozir aytib o'tib ketaman sizlarga. Oyoq kiyimi narxi 2 600 000 so'm. Do'konimizga kelib xarid qilsanglar bo'ladi bemalol.